Assalomu alaykum. Ariflam shaydolari, sog' salomatmisizlar? Azizlar, men panshanba kuni o'rgan zakazim kecha shanba kuni kirib keldi uyimizga. Va hozir video qilishga vaqt topoldim. Sizlarga ham ko'rsatmoqchiman. Qaranglar azizlar. Shunaqa zakaz o'rganingizdan keyin 48 soat ichida to'lov qilganingizdan keyin 3 kunda, ko'pi bilan 5 kunda kompaniyamiz kuryerlar tomonidan uyingizgacha dostavka qilib berishadi. Buni ko'rayotgan bo'lsangiz, mana Haydarova Kamola nakladnoy qog'ozim, qaranglar mana. Adreslarim, telefon nomerlarimgacha hammasi yozilgan mana shtrix kodlari bilan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bu yerda mahsulotlarim mahsulotlarning nomlari, bu yerda mana nechta olganim, demak, tak bu yerda esa har bir osha urgan mahsulotingizni kodlari yozilgan bo'ladi. Bu yerda og'irligi va mana bu narxi, skidka narxi va masalan 2-3 ta olganingizdan keyin summasi oshadi-ku. Osha summasi esa mana bu yerda yozilgan bo'ladi, qaranglar. Mana juda ham zo'r. Hammasi itogo qilib hisoblab qo'yilgan bo'ladi. Mana общий сумма, личный балл, групповой балл, сумма общий mana shuncha summa bo'lgan. Keyin mana bu yerda yozganki, izvinitsiya na sayashi moment na skladi отсутствует следующий товар, ya'ni o'tgan katalog набор navej naborni sotib olganim uchun kosmetichka kelmagandi va hozir ham tovar o'sha kosmetichka skladda yo'q ekan, shuning uchun keyingi zakazimda qo'shilib keladi. Mana shu ham demak yozilgan. Ana endi o'rgan narsalarimga keladigan bo'lsak, qaranglar. Mana bu faollik aksiyasidagi sovg'am. Bu Soulfever Ecstatic Him. Mana bu parfyumli voda. Juda ham zo'r buni hidi. Yo, bu tualetni voda ekan. Uzr, adashibman. Parfyumni voda debman. Keyinroq buni ochib ko'ramiz. Bu demak sovg'a. Mana bu sovunchamiz. Shunaqa nima ekan? Udobni ekan, qaranglar-da. O'zi katalogda kattagina ko'ringan edi. Hozir sal ocholmayapman. Qaranglar, qanaqa upakovkalarda bo'ladi. Ham korobka, ham mana bunaqa selofanchada, mana qaranglar. U vapshe hidiga gap yo'q. Shunaqa assal ekan. Shu Ariflam sovunlarini yaxshi ko'raman o'zi. Mana bu yog'li yuzlar uchun gel umivalka, bu aynan mana shu yog'li yuzning yog' balansini normada tutib beradi. Keyin agar 25 yoshdan oshgan ayollarda agar yuzlarida ugri toshayotgan bo'lsa va kichkina ugri toshib undan dog' qolayotgan bo'lsa, aynan mana shu gel umivalka bilan yuvib, tonik bilan artib, kremni surtib olishsa, umuman dog'i ham qolmaydi. Ugrilar ham toshmaydi yuzga. Keyingi mahsulotimiz bu. Bu umivalkadan yuvib bo'lganimizdan keyin, umivalka bilan yuvib bo'lganimizdan keyin artadigan tonigimiz. Bu normal yuzlar uchun. Bu safar mana shunisidan zakaz qildim o'zimga sinab ko'rish uchun va bu shunaqa hidi zo'r ekan, lavandaning hidi kelib turadigan. Lavanda bilasizlar, tinchlantirish xususiyatiga ega. Вообще hidiga gap yo'q, assal ekan. Menga yoqdi buni hidi. Kecha ochib ko'rgandim. Bu o'g'ilchamga, demak, tish cho'tkasi zakaz qildim. Qizil rangini yaxshi ko'radi. Klubnikka o'xshatib, klubnichni zubnoy cho'tkadan olib bering dedi.
Şirin toyumga oldik bunu. Tagi yopishadiganini qaranglar. Mana bu vannalarda mana bu nimasi bilan yopishtirib qo'ysangiz bo'ladi, juda ham udobni. Va Divine Shark dezodoranti. Aynan mana shu dezodorantimiz siz terlaganda ham qo'lda qolsangiz 2 kun umuman terlamaydi. Masalan, siz terlashingiz mumkin, o'zingiz badaningiz terlaydi. Lekin buni surtganingizdan keyin 2 kun quruq turadi qo'lda qolsa. Вообще супер. Кем буны хидиям шунақа зор таралады. Өзі хидиям жүдайым зор екен бұл. Новинка дивайндан алмагендім. Дезодорантыны сатып алдым. Шуны сіз қылатты бұр екен. Вообще супер. Хидиге гәп ек. Сүрткеніздің өзіде ек. Худды атыр сепкенде сізден мұна шу ифорны масы келіп тұрады. Mana shu atirning ifori kelib turadi sizdan. Va qaranglar, mana bunaqa har katalog zakaz o'rganingizda sizga keyingi, ya'ni yangi katalog keladi. Bu katalogni chiroyli qilib o'rganib chiqib, sizlarga ham bo'lishaman, qani nimalar kelganligi. Va qaranglar, katalog bu nima desam, atırlarını olishga odamlar nima qiladi-ku, o'ylanib o'tiradi-ku. O'shalarga atab chiqarilgan menimcha. Har birini mana hidlari kelib turadi va mana bu yerda kesish uchun nima o'zining nimasi bor ekan. Udobni kesishingiz uchun tochka-tochkalari bor ekan. Buni masalan klientlaringizga yoki mana bu flyer tayyorlaymiz-ku, mana shunaqa flyerlarga yopishtirib bemalol tarqatsak bo'lar ekan. Mana ichi bu hozirgi, demak, aksiyamizda qo'yilgan, taklif qilish aksiyasida qo'yilgan utyug. Bu utyugimiz shunaqa zo'r ekan, masalan, o'chirish esingizdan chiqib ko'chaga chiqib ketsangiz ham bu kiyimlaringizni kuydirib yoki ishdan chiqib ketmas ekanda, qarang, o'zi avtomatikki o'chirilar ekan. Va qaranglar, mana bu teshikchalari ko'pligi hisobiga bug', demak, bug'ni ham shunaqa zo'r qilib chiqarib, вообще zo'r texnologiyalar bilan ishlab chiqarilgan ekanda, mana yozib qo'yilgan: "Приглашите 3 друзей, получите утюг всего за 47500 сум". Ya'ni bu 3 yaqinlarimizni, demak, kompaniyaga taklif qilib, ularga ham birinchi qadamdan o'tishlarga yordam bersak, bizga mana shu utyug atigi 47500 so'mga kelar ekan. Aslida bu o'zini narxi 600 ming. Mana. Hattoki mana bu ichi bor-ku, ichiga suv solamiz, keyin nima bo'lib ichi to'lib kirlanib qoladi-ku, nima deydi? Xlor bosadimi, nima deydi-ku? O'shanaqa nimasini ham tozalaydigan o'zining spetsialna joyi bor ekan. O'zini o'zi tozalaydigan nimasi bor ekan. Usuli bor ekan, qaranglar. Вообще super. Mana shunaqa azizlar, zakaz o'rganingizdan keyin 48 soat ichida to'lovni qilsangiz, zakazlaringiz mana shunaqa skochlangan korobkada yangi katalog bilan va agar sovg'alarga ilingan bo'lsangiz, sovg'alaringiz bilan birga keladi.